O'g'il bola bo'ling, aka. Onasi, Labbay. Narsalaringni yig'ishtir. Qatgayam chiqam. Yig'ishtir dedim. Ketamiz. Qaqqa? Ha, o'zing chiqib ket deding-ku. Ha? Chiqib keting. Faqat yangi uyingizga chiqib ketasiz. Sizga uyaldim. O'zimiznikidan ham kattaroq, o'zimiznikidan ham yaxshiroq. Tug'ilgan kuningiz bilan, aka. Men umuman aybim yo'q-u, lekin hammasiga erim majburladi. Ammo Kechiring, qiziqroq kelay. bo'lsin dedim-da. A bu pul, mol dunyo hammasi esdan chiqadi. Lekin ota-onamiz aytganlaridek, oqibatimiz yo'qolmasin, akajon. O'zimizni gap. Boshingga kelsa kulfat, Vo, akang ukang bo'larkan eng zo'r ulfat. Qadri baland mehribon akam, ishonganim qalqon.